Assalomu alaykum aziz obunachilar. Kuninglar yaxshi o'tyapti. Mana biz Sergeli mashina bozoriga kelganmiz. Bugun kunga kelib Abbos akam o'zlari hafta kunlari bozor bilan to'nirus nima gap, nima so'zligini aytib beradilar. Azamat yaxshi ko'rsatmikan. Yaxshi rahmat aka, qanaqa? Chachimayapsizmi? Joningiz Jabborga berib sochlarga yechib mashinani sotib tashladingizmi deyman aka? Iloyim bir bugun shanba yaxshi kun. Sergeli mashina bozoridamiz. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Musofir yoki ukalarimiz, yaqinlarimiz, do'stlarimiz, hammanglar tuzumsizlar. Yana sizlar bilan chiroyli kunlarni ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bugun sizlarimiz 22 noyabr shanba kuni. Hozir endi soatlarimiz 3 dan oshdi. Azamat bilan bugun qo'ldan kelgan chiroyli obzorlar qilib, sizlarning e'tiboringizda bo'lamiz. 3-4 ta mashina sotdik, Azamat. 3-4 ta mashinamizni baraka bo'ldi. O'sha hisobli videomizda sal kechikyapti. O'shanga hozir o'zi Natarsdan videomiz bor deb chiqyapti. Endi bu yog'ida chiroyli videolarni olib, aziz obunachilarimizga ko'rsatib o'tamiz. Chiroyli qilib mashinalarni olib boramiz. Hali mashina tayyorlashga uspetdan qilamiz. Yo'q, mana endi qarang, mana mashinalar mana bir chekkadan tayyorlanyapti. Endi orasida sotilgani bor. 2021-yil baraka bo'ldi. Xo'p, aka. Keling, mana shu qaysi biridan boshlaymiz? Bitta yuragiga yaqinroq rangdan boshlab ketaylik. Bu degani oq degani bo'lsa kerak. Xo'p. 2023-yil 30 ming yurgan mashinamiz. Eng bor o'zdirdim. Yo'q, Yevropa yaxshimisiz? Kraskalari toza. 2023 30 ming yurgan, Navro'dga kelgan bo'lsa Amerikanka o'tira. 4 ta balon, yangi balonlar qo'yilgan ekan bu mashinamizda. Glansiy stoykalar, salon holatlari ideal. Orqalarda optra faralari bor, video registrator. Mashinada kuzovda miyatina, qirilgan, chizilgan joylari yo'q mashinamizning. Kraskalari toza. Motorlar stok holatda. Bitta ko'rsatasiz. Abezlari bor, mejigar pultlari bor. Doполнительно qo'yilmagan bu mashinamizda yurgan masofasi 30 ming aka. Tayyor holatda. Yili 2023. 23. Xo'p, 21 ham ko'rsatib ketamiz. Kelgan sekin yo'ldan o'tib. Xo'p, 2021-yil 119 ming yurgan. Kraska stop toza, Navro'dga kelgan bo'lsa Amerikanka o'tira. 4 ta balon. Balonlarni ideal holatda. Tonirovkalari bor ekan mashinamizning. Salon kelgan bo'lsa chexol, Evercord polik, video registrator, pult. Orqa o'ptira. Metan gazlarigacha bor ekan bu mashinamizning. Bu ham tayyor holatda. Kuzovda qirilgan, chizilgan joylari yo'q, kraskalar toza, yurgan masofasi 119 ming. Bu san mashinami? 2021. Ko'rishga turamizmi? Xo'p, 4-pakalini gaz, ABS, doполнительно qo'yilgan. Tayyor holatda. Akkumulyatorlari alishgan ekan bu mashinamizning. Xo'p, bu mashinamiz narxini aytmadik, uni ham aytmadik. Narxi 2023-yil mashinamiz oqimizni 14200 dan kami bor. Bu mashinamizning narxini 12500 dan kami bor. Ukam mashinasini ham ko'rishga turamiz, Azamat. Ket, bitta tanishtirib ket. Kraskalari tozamidi? Kraska Qatada bor. birinchi o'rinda mashina yilini aytaylik, kraskasini oxirida ko'rsatib berasiz, aka. Bo'l. Qancha yurgan? 2021-yil 74 ming. Yer bilan bo'yi bor ekan, ABS bor. Ventilator ikkita ekan. Hali bile yangi ekan, mashina javonaq tayyorlashni bilmas ekan. Mukammal o'zimmi bu ham. Kam ko'rishga rozi bo'lasizlar, aka. Endi qo'ldan kelgan. Hop, yurgan masofasi 74 ming. Porsche rul deyiladi. Porsche ruli bor ekan, sidenalari ideal holatda. Shumkasi ham bormi, aka mashinamizdan? Shumkasi tonirovkasi 8 oy. Tonirovka ruxsat 8 oy. Kraskasi qatida, aka, ko'rsatib bera olasizmi? Kalinkasi bor ekan. Kalinka seli sepilgan ekan bu mashinamizda.
Xo'p, orqalari zavodga Orqalar faradi. tayinlanmagan ekan, hozir ukam tayinlab Zapaska qo'yadi. tushmagan ekan. Changini artib tilak seporsang cho'tki bo'ladi. Zapaskani ham olasan. Bu hozir kirdi mashina. Endi bu ham o'zi yangi hali. O'zim ukam yaxshi ukam bolalar, Muzaffar akam o'g'illari. Yaxshi ko'raman ukamni, hurmat qilaman. Sodam bersa pulini aytib ket endi buni. 11900 so'ralmish, kami bor. 11900 dan kami bor. Yoshim bir atal 11,5 ming qo'yib yuboramiz. Azobinachilar maza qilsin. Aka, tepasida savdosini qilamiz. Kelaverasizlar, aka. Chiroyli narxlarda. Bo'ldi, biz savdo qilmaymiz, biz aytib ketamiz faqat. Shunaqa. Savdosini o'zingizlar qilib olasizlar. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Yana tepasida chiroyli narxlar bor. Rustam akamni ko'rishga tegib akamni keling. Rustam aka, sizni bunday o'tib ketish bo'lmadi. Assalomu alaykum. Akamni hurmat qilaman. Rahmat. Juda ham YouTube'ga chiqadi, mana. To'g'rimi? Bugun ana tayyorgarlik jarayoni mana. Bo'lyapti, aka. Tayyorgarlikmi? Tarnovoda qanaqa To'rtta bo'lyapti? mashina olib kirdim. Assalomu alaykum. 19, Bular 20. Qashqadaryolik akalarim. Ha. Rustam akam Bozorni oldi bolalar. Bozorni oldi bolalar. Mana. gaplari chala Charchamayapsizmi? qoldi. Ishlaringiz yaxshimi? Sog' salomat. Videoga rozi bo'lasizlar, aka. Rahmat. Rustam aka nima bo'lyapti narx-navoda aka bozorda aka? Narx-navo Tushyaptimi, oshyaptimi? men pastdan aytamanki, bozorda mashina arzon, lekin ko'chada qimmat. Ko'chada egalari qimmat. Nimaga qimmat sotishyapti aka? Chunki bilmadim endi boramiz. Bozordan qimmat so'rab turibdi-da. Biz mana olgandan keyin bilasiz nima harakat qilishimizni. Misol polirovka qilamiz, mo'yka qilamiz, ximilska qilamiz, to'g'rimi? Tayyorlaymiz. Balon yo'qsa balon qo'yamiz. Ancha muncha xarajat qilib qo'yiladi-da. To'g'ri. Ular o'sha xarajatsiz qilmasdan turib narx-navosi baland-da. Baland. To'g'risida endi tan olish kerak. Mayli endi, birovga fikriga qarshi emasmiz. To'g'ri. Qo'limizdan kelgancha rizq nasiba chiqib turibdi, Allohga shukr. To'g'ri aka. To'g'risida. Sizlarda ham ishingizga omad, kanalingizga rivoj. YouTube olyapti bu. YouTube'ga aka o'zingiz. Kanalga kirib, like, podpiskalar dayamaylar. Ilohim. Abbos akamiz yaxshi inson. Akamni kanali Rustam YouTube'da Rustam akamida. Ha, Rustam aka. Rustam aka. Instagramda Rustam Avto. Rustam Biz avto. kanalga ham kirib, obunalar bo'lib, like'larni bosib qo'yinglar. Telefoninglarni kutamiz. Aka, ishlaringiz Sizga omad, charchamang aka, sodasi bersa. Rustam aka mana shu hamma mana shu YouTube'ga chiqqan azamat aka-ukalarimiz bor. Rustam bu yoqda arzonchi Rustam bor, bu yoqda Marat aka, Rustam aka, yana Qo'rg'onda Jizzaxlik Rustam aka ham borlar. Hammasi bilan zo'rmi? U tanmasam shu eplab mashina sotyapti, eplab shu ish qilyaptimi, shu ishni nima deydi? Hamma o'zi bir bilagan ishi o'rgangan yaxshi deb o'ylayman. O'shaning uchun bularni hammasini eplab qilyaptim, gapi omadini bersin aka-ukalarimizni. O'shaning uchun bularni hammasini hurmat qilib boramiz. Qolgan mashinalarimizni azamat ketdi endi. Oqlarni ko'rsatib bo'ldik. Buni narxini 11000 bu yoqqa oldi, 11800, 14200, 12500 dan kam bor dedi. Xo'p, bu yoqdagi mashinalardan bir o'tir o'tib ketamizmi, bu yoqdan ketamizmi? Bir atal bu yoqqa tugatib, Keling, mana buni qarang, turishini qarang bilaman. San'at asarimi? Çok güzel deydi. Mana egalar. Ben bilmadim. Okey. Hop, 2023-yil. Keling. 37 ming yurgan. Amerikan kefari. To'rtta balon. Hop, shumkalari bor mashinamiz tayyor holatda. Alloh orqa chiroq. 4 ta yaxshi balon. Galaxy Stoka. Ko'pchilik mashinasini Galaxy Stoka deydi. Bu men bu holatdan ko'ra bu holat yaxshi emasmi? Qaysi biri yaxshi ukan? Endi qoraga men tonirovkalardan bu boshqacha turadi. Galaxy Stoka qilgan, endi mana qarang. Endi men o'ziniki matvisi, endi men sinib menni qo'yib ketadi. Endi men ko'pchilik shuni ham gapirishga arzimagan narsa deb. Buni ham ikkala bor, arzon qimmati bor. Mashinamizda tayyor ekan. Barul, chexol, polik, tonirovka va korpoliklari bor, 4 ta baloni bor. O'ptira Amerikanka zapaskada tushmagan mashinamizda polniy shumka bo'lgan ekan akalar.
Shunaqa. Tayyor holatda bu mashinamizni 15300 qo'ysangiz nima deysiz Azamat? Kami bor. 23 bu. 23 15300 kami bor. Kami bor yani. Probek qanaqa edi bu Kraskasi mashinamizda? toza, 37 ming yurgan. 37 mi yurgan? 15300 dan yana kami bor. Kuzda qirilgan chizilgan metinalari yo'q ekan. Ha, shunaqa. Navbatdagi mashinamiz Bitta mana shu ko'rsatib. to'lab yuravergan. 2021-yil. 76 ming yurgan. 2021. Navbatdagi Amerikanka optirasi bor. Amerikankalar original ekan okalar. Hop, 4 ta ballon, charm ballonga qo'yilgan. Tayyor holatda abezlari bor. Bezlari bor mashinamizni. Mejigar pulti bor. Glass stoyka, Malibu rul, bar, chexol, evakuatorlik. Bu mashinamizning kuzovlari ideal. Zapaskalar hali tushmagan. Optiras to'plari original ekan bu mashinamizda. Kuzdan koroslovga chizadigan, qiladigan, kapoti tosh otgan chizadigan joylari yo'q. Mashinamizda ideal. Bu narxini nechga qo'yamiz, aka? 13600 qo'yamiz buni narxini. Kami bu sodasi bor. Endi mana bundan ko'rsatib turamiz 23. Hozir kirdi. Ko'rsatib turamiz endi 23 qidirib yurgan ukalarimiz bo'lsa, arzonroq puli. Aka buni nechga qo'yamiz? 15 mingdan kami bor. Bitta holatni ko'rsatamiz. 2023-yil. Bu mashina tayinlanmaganmi deymi, aka? Yo'q, hozir kirdi bu. Malibu rol, bar oldingi chiroq, balon, shumka, gazlargacha bor. Gazi bor ekan mashinamizning. Abezlari bor. Gapanitellar qo'yilgan. Endi holati o'rtacha. Ha, endi hozir buni tayinlanmadi. Hop, Malibu rol, bar, chexol, polik, shumka, 4 ta ballon, orqa fara optira, metan. Gazlari ham o'ralgan holatda turibdi. Borligi ham bilinmaydi. 15 mingdan kami bor. Kelishsa savdosini qilib beramiz. Chiroyli narxlarda mo'zalarni ham olib keturamiz. Buni achuchi qilib tashlaymiz, aka. Nima deysiz? Achuchi qilib, ha? bu achu bo'lsa achu deydi. Hop, 2023-yil 50 ming yurgan mo'zamiz. Tumankalari bor. Bular hammasi yangi mashinalar, Azamat. Oldingi afzonlarimizda bu mashinalarimiz yo'q edi. 50 ming yurgan. Atmosferli. Buni saloni boshqami, chota aka? Yo'q, bu Yevropa hissasi, bu mavzularda jigarrangni kam bo'ladi, o'sha salon bu. Salonlar jigarrang ekan, akalar. Kimga qiziq bo'lsa mana aka. Jigarrang salon. Qanaqa turadi, moza qanaqa tunuklari bor degani jigarrang saloni bor deb ayta olaman bemalol. Shunaqa. Endi hammasi bir xil mozalar, endi bu Yevro qilib eksport variant chiqargan bu mashinani. Eng qizig'i metan gazan qo'yib qo'yilgan ekan, tayyor. Ha, tayyor holatda. Kuzda qirilgan, chizilgan joylari yo'q. Probeka Sherigi ham bor. 50 ming ekan bu mashinamizni. 4 ta ballon, tumanka garimdori, jigarrang salon. Sherigi 2023-yil 46 ming yurgan. 2023. 47 ming yurgan ekan bu mashinamizni. Propan gazlari bor ekan. Tumankalari bor. Tayyor holatda. Propandan yaxshi stejligani qo'yilgan ekan bu mashinamizga. Shunaqa. Salonlarni bitta ko'rsatasizda. Ballonlari заводской. Chexol, bunga evakuatorlikka qo'yib qo'yishibdi уже. Yurgan masofasi 47 ming. Propandan yaxshi qo'yilgan ekan. Tabletka emas. Kapsula deyiladi. Ha, YouTube kanal. Buruch. Abbos avtolik yozasiz. Qo'llar yarimdori. O'sha mashhur legenda bo'lgan akamiz. Akam, Assalomu alaykum. bu katta akamlar, o'rtancha akam. Endi biza mashina olamiz, tayinlaymiz. Ko'proq akam shu yerda bo'ladi. Hozir akamiz ham keldilar, 21 olgan odam. Ko'p tanikanlar, hammani aytyaptilar otani. O'sha akam ko'proq shu yerda bo'ladi.
bu payt kelsanglar chiroyli narxda qilib beradilar. Hop, bu mozalarimizni 16.500 qo'yganmiz-da. Hop. Instagram kanallariga, olamiz sotamiz kanaliga qo'yib borganmiz. 16.500 dan kami bor deganman. Kelsa chiroyli narxda 16.500 dan kami bor. Kilo tayyor. 50 ming yurgan, 47 ming yurgan. Metanga propa. Metanga propa. Jigaring salonga ko'k. Jigarenga ko'k, oq ko'k. Bo'ladi yaxshi. Choq. Biraman shundan olaylik. Va bu boshqa tegmaydi ekan. Endi bu mozamiz o'zi 1.3 yengisi bu ham. Bularda o'zi bilsangiz mozalarda ham bu rang neobishni bo'ladi, kamroq. Kimdir aytadi, bitta bo'lib yuring, shaharda kam bo'lsin deydi. Shunaqa rangi mozamiz. Turbina mashinamiz. Salonni ko'rsatasiz. Faralar qoraytirilgan, tumankalar qo'yilgan. 26.700 yurgan. Salon holatlari ideal akalar. To'rtta balon, yarim dori, zapaskada tushmagan mashinamizda. Bu birinchi original spoilerlari bo'ladi, original akulalar bo'ladi. Atmosferlar hammasi akula. Ha, bular 1.3 spoilerini 1.5 yo'qdi. o'g'lashadi. Bu mashinamizda 1.3. Hop. Ozgina to'shga o'tgan bo'lsa, endi to'g'ri tushunasizlar, bozorda ukam payrovka qilyapti hozir mashinani. Bu 1.5 atmosfer. Atmosferni. Aniq bitta ukamiz telefon qilyaptilar, Azamat. Oldingi hafta shu motorlarni gapirdik-ku, endi yumanglar deb. Okey, mozaniki yuvamaydi deb so'rayaptilar menda. Yo'q, yuvsa bo'ladi, okey. Buni o'sha bilagan yaxshi ustasi bor, mana shu mo'ykadagi bolalar yaxshi, professional bolalar yuvsa yaxshi deb o'ylayman. O'shaning uchun bemalol buni yuvsa bo'ladi. Faqat shuni bilagan odamga yurdirgan yaxshi. Hop, tumanka, 4 ta balon. Bo'ldiki, assalomu alaykum. Davom etamiz, reportaj. Kuzuklari ideal holatda. Bo'ldi aka. Hozir ukamga aytaman oladi. Har bir kommentariyada negativ bo'lganda ham bizda ham negativlar bor. Asosan qo'lda ekanmi? Yo'q, ukam unaqa emas, negativ. Assalomu alaykum aka. Sog'liqlaringiz yaxshimi, tuzukmisiz? Rahmat. Mozalari bor ekan, keyin ko'rsatasiz uni. Xo'p, bitta orqasini ko'rsating. Ideal holatda. Qani Po'lda aka? Qani mashinangiz? Qani Xo'p, qani Po'latga mashinangizni bir ko'rsating, aka, bir obzorlarni ko'raylik endi. keling, hop, jonim akam. Qani akam? $1000 netisga balonlata. Ha, menimi? Chekikki. Assalomu alaykum. Yangi metan gazligacha qo'yib Po'ldaga tuzamiz akam. Alhamdulillah. Po'ldaga bozorlar nima bo'lyapti aka? Bir qanday mashina ko'rishlar qimmat sotadi deb gapirishadi. Nima deysiz aka? 56 ga tutib bo'lmaydi deydi, o'tib ketaveradi. Mana tayyor mashinalar. Holati Hali qarzdor qilib bering. bo'ldi aka. Bilasiz, mana. Ochaymi uni aka? Buni ochadilar hozir. Shuhrat akam ochib beradilar. Simsimat ko'rib oching. Mana hozir Po'ltaga mashinalari ko'p bo'ldi. Oq qidirib yurgan oq ukalarimiz bilan oqlari ham bor. 2022-yil ekan. Siz kim Po'ltaga? 22 bu. 22 50 ming yurgan. Burush turbina. Nech pul Po'ltaga bu? Kaltla qancha Shuhrat aka? Buni xudo xolasa 16.000. Mana kaltiyimiz qilib ustidan anaqa qo'yveramiz. Hop, 2023-yil diskalariga necha diskasi bu Po'ltaga? 17 taqilgan ekan. Diskalarga alohida baho beramiz. Balonlari ham archa ekan. 360 kameralari bor ekan mashinamizda. Kraskalari toza, okey, kraskalari toza, ideal holatda ekan mashina.
Kuzovda qirilgan chizilgan joylari Yo'q, yo'q. qirilgan chizilgan joylar ko'rmadim men, Miatini ham ko'rmadim. Okamda doim yaxshi mashina sotadilar, Moza, shu Gentra, Tracker, nima mashina kerak bo'lsa, bemalol okam nomeringizni ayting okam. Yo, mana shumi? O'sha nomer 98lik 310 20 50 ga telefon qilsanglar, okam shu yerda bo'ladilar. Buni narxi necha pul qo'yamiz? Xudo xolasa 17 mingga berib yuboramiz. 17 mingga berib yuboramiz. Navorotlari bilan. Hech qayerga hech narsa kiymang. Natarsi ichida. Mayli, xo'p, bunisiga ham rohat. Bo'ldi. Mana okalar, natarsan ichida o'lib ketdi. Beraman. Kelsanglar chiroyli narxlarda sodasini qilib beradilar. Yana tepasi sodasi bor. To'g'rimi akam? Sodasi bersin, Buyursin, hammaga. hammamizga omadimiz bersin. Bu okamizda Monza 10X, Monza 10X, ya keyin yana bu yoqda ham 10X ekan, Tracker, BYD, Santa Fe, Innovarkani topsanglar bo'ladi bu akalar. Trekkerlargacha ham bor bu akamizani. Yurishlar shunaqa oddiy soddagina odam. Aka, sog' bo'ling. Xo'p, biz ikkita mashinamizni obzorini qildik Hop, aka. bularni narxini aytib ketaylik. Narxini hali aytmadik. 1,5 narxini 17.200 dan kami bor. Ha, bunimizni 17.500 dan kami bor. Bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ldi. Kelsa yana chiroyli narxlar sodasini beraveramiz. Xo'p, bu yerda qatorimiz tugadi, endi bu yoqqa o'tamiz. Bu baraka bo'ldimi bu? Endi bo'ladi. Bunisi baraka bo'ldi. Bu mashinamizda baraka bo'ldi. Buni baraka bo'lgan mashinamizni 2021 100 ming yurgan. O'zi 105 ming yurilgan, endi to'g'ri 100 ming yozib qo'yilgan bu mashinamizni. Xo'p, Amerikanka Optra paravari bor. Zavodskiy liniyada kraskalar toza edi. Xo'p, Malibu rul, Malibu barin bu qo'yilgan, klassik stoykali, dominant monitor, 905 yangi pager, pult, 4-5 shumka, gaz, Optra. Ideal holatda edi mashinamizda. Agar esinglarda bo'lsa, bu mashinamizni Andijondan olib kelgandik. Okamizga nasib qildi. 13200 ga baraka qildik. Muxlislarimizdan biriga. Aka dedilar, siz muxlisingizmi dedilar. Kuzatib boramiz. Endi kelishib bermasangiz bo'lmaydi deb turib oldilar. 13200 ga oxiri baraka qo'ydik bu mashinamizni. Bunisi ham baraka bo'ldi. Kilo baraka bo'lib ketdi. 13300 ga 13200 baraka bo'ldi. Iloyim yaxshiga haydatsin. Bundan ham zo'rini olib haydab yursin. Yaxshi kunlarga xizmat qilsin. 2021-yil mashinamiz. 2021-yil. Kraskalar toza. Xo'p, Navro'da Amerikanka Optra har doimgidek ABS qo'yilgan. Holatlar ideal holatda. Anini oling. Xo'p, kuzovda qirilgan, chizilgan joylari yo'q. Faqat adashmasam 10 tomon orqa kriloda kosmetika bo'lgan joyi bor. Mana shu joyda kosmetika chiqargan joyi bor. Adashmasam benzin qo'yayotgan pistolet yurib yorganmi, nimadir bo'lganda. Yo'q, o'tiga kosmetika joyi bor. Zapaskalar tushmagan. Xo'p, zapaskalari bo'lmaydigan holatda. Tayyor holatda. Endi buni ikkita mana shu yerda kosmetika joyi bor. Kosmetika kraska kirmaydi. Endi bir xil shuni septirib yuboradi. Biz septirmasdan miyatiniyasini chiqarib, o'sha joyini kosmetika qilib qo'yganligiga. Bu mashinamiz narxini 13500 dan kami bor. Ko'rsatib turasiz, azamat. 60 ming yurgan mashinamiz. Rol ba tayyor holatda. Chexol poliklarigacha yangi qo'ydirib qo'yganmiz. Xo'p, 2022-yil. Mana akamga men havas qilaman. Hamisha kulib yuradilar. To'g'ringiz bo'lsa, kulib yursinlar. Passiyani kulib yuradilar. Siz aytolmayman aka. Hech odamlar tinch qo'ymaysiz. Mazza qilib yuraverasiz. Odamlarga ming rahmat hammaligiga. Zalga chiqyaptilarmi, qo'llari Yo'q, chiqyapti. xudo asrasin. Okan o'z zalga chiqmasalar tabiiy. Hozir 4-paketlarining gazlari bor ekan mashinamizda. ABS, doполнительно qo'yilgan. Motor holatlari har doimgidek yaltirab Amerikan Optralar. Yaxshi ukalarimiz bo'lsa, genam beraveramiz o'zimizdan nomda. Bemalol kelsa, akkuratni harima aka nomeri bilan bering desa, genam beraveramiz bu mashinani. Shu afronga qiynalib qolganlar, pul yetmay qolgan joylarda. Pul yetmay qolsa, shu 400-500 dollar hozir. Mabodo nomerini ham misol biz ham nomimda genam beraveramiz.
Xo'p, salonni bitta ko'rsatamiz. Malibu bar, rul, monitor, video registrator, pult. Salon holatlari ideal ekan. Glasli stoyka, 4 ta ballon, optra, Keladi. shumka bo'lgan mashinamizda gaz. Gazi ham bor. Bu mashinamizning narxini eshitib qo'yamiz. 14500 dan kami bor. Xo'p, jeki sotmas edim. Bozorga birinchi chiqqanimda azamat, jeki 2 olib sotganman. O'shandan beri, anchadan beri jeki 2 olmayaptim. 2019-yil bitta qo'l. Bitta buni ham ko'rsatasiz. Salon holatlari ideal ekan. Rullar mat yozib turibdi. Media pult, video registrator. Chexollari yo'q, mashinamizda o'zimiz zavodga chexollarda turibdi. Holatlari ideal, evakor polik. Kraskalar toza ekan, 4 ta ballon, orqa optra. Metani ham bor ekan bonusiga. Metal ham bor. Bitta joyda qirilgan metina joylari ham yo'q. Mashina haqiqatan akkuratni ko'ryapsiz, mana kapotini ham tosh tegan joylari yo'q. Bu tayyor holatda, mana shu yartillab turgan hammasi mashinalar tayyor bo'lgan. Dapanitirlar qo'yilgan ekan. Bu motorni ko'rib o'zi ochganingizdan qani ideal bo'lib turibdi. Mashinani nazar haydagisi keladi. Shunaqa tayyor qilib qo'yamiz biz. Shunkalargacha bor ekan. Mashinamiz yo'q, unaqa narsalar yo'q, xudo xolasa. 11800 qo'yamiz. Keseli chiroyli narxlarda savdosini qilib, ustida barakasini qilamiz. Xo'p, bu tomonni o'rtada 3 dan tugatamiz, keyin oqliga o'tamiz. Xo'p, 2022-yil 77 ming yurgan mashinamiz. Yurgan masofasi 77 ming. Kraskalari toza. Yangi akkumulyator. Dapanitirlar qo'yilgan. Faralar amerikanka. 4 ta ballon. Kuzovda qirilgan chizilgan joylari yo'q. Glasli stoykalar. Har doimgidek legenda bo'lgan rul, bar, nominant, monitor, pult, chexol, evakor polik. Zapaskalar tushmagan ekan mana holatlar ideal ekan mashinamizdan. Tayyor holatda. Olasizlar, haydaysizlar akalar. Bitta gaz kuzoviga gaz ham qo'yib berishadi agar kelisha olsanglar. Assalomu alaykum. Ya bemalol. Shahar ichida endi baribir yurgan hozirgi kunda ko'pchilik shahar yurganda qo'rqadi bir xil. Bir xil gazi bilan olay deydi. Kimga qanaqa kelsa gazligi ham bor, gazsiz ham bor. Bu mashinamizning narxini eshitib qo'yamiz aka. Bu mashinamizning narxini 14300 qo'yamiz, kami bor. Kraskalari toza. Kami bor. Xo'p, 2020-yil 4 ta archa ballon. Amerikan Optra. 4-pokoleniya gaz. Velkor akkumulyator. Dapanitir kullar. Shumka. Glasli stoykalar. Rul, bar. Pult. Evakor polik. Optra stov. Metan gaz. Kuzovida qirilgan chizilgan joylari yo'q. Kelib bemalol kelib. Mashinamizda o'sha kapot kiriluvdi petnosi bor. Bu mashinamizning narxini 12500 qo'yamiz, kami bor. 12,5 mingdan kami bor. Ha, kami bor. Tayyor, navrotli mashinamiz. Navbatdagi mashinamiz 2023-yilda 32 ming yurgan Bezluk. Xo'p, Amerikanka Optra bu mashinamizda ham 4-pokoleniya gaz. Yangi akkumulyator, dapanitir kullar. 4 ta archa ballon. 909 pultlargacha bor. 909 metrga ham bor ekan aka, glasli stoyka. Holatlari ideal holatda. Faqat yuki yo'q.
Zapaska tushmagan, o'zini zapaska sumkalargacha ham turibdi akalar. Tayyor holatda bu ham. Mashina olgan odamga sumkasini qo'shib beramiz. Shunaqa. Endi kimdir aka, menga lyuk qiziq emas, puli shirin, puli arzonroq, hamyonbop bo'lsa degan aka-ukalarimizga bu mashinamizni narxini 13700 qo'yamiz. Kami bor. Kami bor. Tayyor holatda. Xo'p, bu yoq tugadi endi Azamat. Hop, 1 2 3 3ta qator tugatdi, 4-qatorga o'tamiz. Endi puliga ovoshroqdan ko'rsatamiz. 2018-yil 140 ming yurgan. Assalomu alaykum. Yaxshisiz. Qalaysiz, sog'lik yaxshi. 18larni ikkalovi bitta joyda qo'yamiz. Yura. Rahmat. Hop, 2018-yil 140 ming yurgan mashinamizda kraskasi 10 tomon krilok, parok, kalinkasida bor. Hop. Bu mashina tayinlanmagan, o'sha qanday bo'lsa shunday turibdi. Egalada mana shunaqa holatda keladi. Biz ham bu mashinani temadik. Yurgan masofasi 140 ming. Navratda 4 ta baloni bor ekan, yangi balon. Bilansiz stoykali. Yo'q, polik chupor. Orqa optra. Zapaskalari. Bu mashinamizning narxi necha pul aka? Hop, ikkalovi bitta narx qo'yamiz. Endi qarang aka, bu kraskasi bor mashina. Bu toza mashina. Bunikini addini qo'yirish kerakmi deyman-da aka? Shunaqa qo'yamiz. Kommentariyalar juda bangilab ketadi. Nechga qo'yamiz? Hop, qani Azamat, chiqarchi narxini. Aka 9800 qo'yamiz. Kami bormi yo'q? Kami bor. 9800 kami bor. Tepa sodasini qilamiz. Tepa savdosini qilamiz. Baraka. Balki kimdirga 10 ming beradi deb qoladi. Baraka. Hop, navbatdagi mashinamiz. Kraskasini ham bitta joyida gapirib ketinglar, Azamat. O'tib ketdim, ko'rsatib o'tib ketdim kraska probeklarini. Hop, navbatdagisi 2018 135 ming yurgan. Hop, amerikankalari bor bu mashinamizni 8 kiloda turibdi. Holatlari ideal holatda, kuzovda qirilgan, chizilgan miatinalari yo'q. Zavodskiy atsekda turibdi, abezlar bor, mejgar pult bor, doполнительный kullari bor. Abbosga ham borlar mana. Ko'proq bu yerda Azamat ukam ham bo'ladi. Buni o'zini ham bitta olib qo'ying. Azamat ukam. Endi sen ukani siz qilasizmi deyman. Video ukani shu ukam qiladi. Xudo xolasa kelarasizlar. Bir xil payt mashinani kraska probeklarni bilmay qolgan joylarimizda shu ukam shu yerda bo'lishadi, постоянный. Ukam shu yerda kesali chiroyli narxlarda qilib beradi. Xudo xolasa kelarasizlar. Joyimizni bilasizlar ana. Milliy taomlarni to'g'risi kelarasizlar. Xo'p, bu mashinamizni ko'rsatib bo'ldik, yoki bagajlardan ko'rsataymi? O'sha bu nima deydi? Endi Bizda xudoga shukr yomon mashina yo'q. Salon holatlari o'rtacha. Men o'ylayman 2018 ga bu yaxshi. Shumkasi bo'lgan mashinamizni. Sanglani taksi qilib, kuzovlari yo'q, emas, akkurat qilingan. Bu mashinamizni ham kamini qilib beramiz-da, Azamat. Buni ham san narxini chiqarib olgan. 10,5 ming kami bor. 10,5 mingdan kami bor. Shoshilsa mana bu ham mana mashinani tayinlashyapti-da, mana bunaqa mehrli beriladi. Ana rol qo'yyapti. Ana barq qo'yish jarayon desam, bardan qo'yib bo'lishdi o'zi bolalar. Mana topsa. Besprovодной qamas ishlaydimi? Nimalar qo'yiladi bu mashinaga? Yuguradigan bo'ldi. Bugun shu elektromobillar besprovодный zaryadkalar ishlaydi. Abagalik sidenalari ham. Ventillargacha ham ishlaydimi? To'g'ri ishlaydi. Bu mana bu anatomiya. Anatomiya. Misol, mani mashinam bordi, menda Gentra bor. Hop, rul bari yo'q. Agar men shunaqa navrot qiladigan bo'lsam, shuna full ulab bersanglar, nech pulga tushaman? $300 500 gacha. $300 500 gacha shu rul bar qo'ya olaman. Men sog' bo'ling, salomat bo'ling, sizga omad, charchamang. Akamiz rulni yechintiryaptilar. Hammasi mehnat qiladi. Tayinlovga qo'yib, rol qo'yib, bar qo'yib, mehnatda bular ham bola chaqasi bor, uyimga bir qism olib kiray deb
ish qilishadi. Joni sog' bo'lsin, ukalarimiz qo'li gul hammasini. Shunaqa qilib, mashina bozorida mana shunaqa mehnat qilib, kemizni tayyorlab mashinalarimizni sotamiz. 2019-yil. Otang bozor, onang bozor deydi. Albatta. 2019 4 ta balloni bor, amerikanka o'tira bor, har doimgidek kapot ochib berasiz. Yurgan masofasi 130 ming yurgan. Abezlar bor, mejga pultlari bor. Holatlari ideal. Shumkalar qilingan ekan bu mashinamiz. Glansli stoykali. Ultra stop. Endi har doimgidek bozorlik. Endi shu tayyorlagan narsalarimiz. Bu mashinamizning narxini Abbos aka 11,5 ming qo'yamiz, kami bor. Bo'ladi. Kelsa 11,5 chiroyli kami bor. narxda 11,5 dan kami bor. Oxirgi mashinamiz bo'lsa kerak. Bu oxirgi mashinamiz. 2021-yil. 4 ta ballon. Amerikancha 88 ming farlar. yurgan. Yurgan masofasini bemalol ko'raverasizlar, 88 ming yurgan. Kraskalari toza. Zavodga atsekda. Antifriz bachoklarigacha mashina qo'yishda odam ichida antifriz qolganmi yo'qmi o'shani bilish uchun gap yo'q ekan. Endi tayyor qilib qo'ygan yaxshi. Endi olgan odam mazax haydaydi-da. Navbatda 4 ta. Shohro bezbetga orqasini tozalab qo'ying. Orqasini ochgin, ko'rasan. Bagajda endi kerakli narsalar bor ekan, shantalar. Bagajni olmaymiz, o'sha aka bu Endi hamma necha yillardir chiqib keladigan biladi. narsa. Bugun okam narxini aytadi. Gelamanmi? Narxini ayting shuni. 21 88 ming yurganmi? Bloger akasi bo'lishim oson emas. Okam jonlari sog' bo'lsin. Hamma mana shu tozalikka, mashinalarni mana shu guli-guliga tushirib, oq qora mo'zalarni mana tepadagi mo'zalarni ko'rsatib qo'ying. Mana hozir 1 2 3 4-rat hammasini okam joylaydi. O'zi Abbosga bozor yarim sizniki bo'lib ketibdi. Akam aytsalar ekan, quyosh nuri tushgan o'lka bizning o'lka uka deydi. Ana aytadi, anaqada cho'pni otgan joy bizniki deydi shunda. Ilohim barakasini bersin. Qo'ldan kelgancha ko'rsatamiz, tanishtiramiz. Endi Nechta deysiz? narxini aytmadi, ayting. 11900 dan. 11900 kami bor. Kami bor, to'q. Shoshilamiz. Navrotdan aytib o'tdik deyiladi. Ya ko'rsating. Kami bor. Shoshilamiz. Oldinglar ko'rsatdinglar? Jekikkina ham ko'rsatib ketdik. Bitta reklama qo'yinglar. Ya ko'rsatdik, xudo O'zlari xohlasa. olganlarmi deyman, demana. Boshqacha. Shunaqa. Azominachilar endi o'sha qo'ldan kelganini tanishtirib, sizlarni e'tiboringizda bo'ldi. Sizlarga videolarimiz ma'zur bo'lgan bo'lsa, yoqqan bo'lsa, chiroyli kommentariyaga yozib, fikringlarni yozib boringlar. Ko'rgan aka-ukalarimiz musofirdi, kechadan ertalab Amerikadan. Amerikani qaysi shtatini aytdilar. Hech Amerikadan telefon qildilar, akam aytdi, soat 2:30 ekan. Abet bizda soat 1:00mi? 1:00 dedi abetlarda. U yoqda Amerikada akavimi, qo'yonmi degan joyi bormi? Amerikani qaysi Bor suv bilamiz aka. Endi qaysi shtatini aytdilar, men точно bilolmadim, esimdan chiqib qoldi. Akamni salomli videolarni ko'rib turar ekanlar. Joningiz sog' bo'lsin. Shunaqa aka-ukalarimiz, musofirdi aka-ukalarimiz, bizlarni ko'rib turgan 12 viloyatda o'zimizga o'xshagan tirikchilikli aka-ukalarimiz. Videolarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, shunchalik kuzatayotganingizga hammangizga rahmat deb qolamiz. Doim yurakdasizlar, sizlarni yaxshi ko'ramiz, sizlarni hurmat qilamiz. O'zingizlar chiroyli baholarimiz, videolarimizga baho berib qo'yasizlar. Azamat savol javobli yo'qmi? Yo, kam ko'stiga rozi bo'linglar videoda va ish bor joyda kamchilik bor bo'ladi. Biza qo'ldan kelgancha degani tabiiyda, ya'ni biz anaqa montajsiz qo'ldan kelgancha qo'yib boryapmiz. O'zimizning profil o'sha hammasi nimaga sizlarga shu obunachilarga ma'zur bo'lish uchun yoqish uchun qo'yib boramiz. Sizlar yana kamchiliklarni to'g'rilab boraveramiz. Kompyuterga yozib borsanglar, biz xatolarimizni to'g'rilab boraveramiz, xudo xolasa. Azamat ishlaringizga omad. Endi hozir kech tushib qoldi, endi qorong'i bo'lib qoladi. Bu yoqqa endi bilasiz. Mana Abbos akaning gap so'zlarini eshitdim. Mana bugun bozordagi ob-havolarni bildi. Qanchaga qancha bo'lyapti. Mana xudo xolasa mashinamizda to'lyapti, ketyapti, ulgurib qolinglar akalar. O'zimiz ham ushlab qola olmaymiz mashinalarni. Mana shuncha mashina turgan bo'lsa, Alloh nasib qilsa ertaga pusto bo'lib qolishi hech gap emas. Hozir bu yerda bitta 22 mizda bor edi, 22 mizda chiqib ketdi o'sha. Sirazi ertalab o'zida baraka bo'ldi, chiqarib yubordi.
naryoqda ikkita igna birimizda baraka bo'lib ketdi. Bu ikkalasini hozir o'rtada chiqarib olishimiz kerak. Endi xudo xohlasa nasib qilsa chiqarib yuboramiz. Bozor to'lgan mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, akalar.